Hurmatli dostlarımız, assalomu alaykum. Elektromobil bugun mehmonimizga bitta tanishim xarid qilgan ekan 22500 ga adashmasam va maslaga hozir qisqacha ko'rsatib o'tib ketaman. Elektromobil yaxshimi yo'qmi kommentariyada qoldiringlar. Kimdirdir mashhur elektromobil bo'lgan bo'lsa, o'zlaringiz fikrlaringizni qoldiringlar. Qatta minuslari bor, qatta pluslari bor, qatta sizlar problemaga duchor bo'lsangiz, именно по ходу mana zaryadka bo'yicha ozgina muammo bizda O'zbekiston bo'yicha. Lekin dizayn juda ham zo'r, как eslaringizda bo'lsa, birinchi chiqqan Mercedes deflektorlar noqsa yopilib qolar ekan. Mana bu yoq chista как Mercedes. Avtomobil polni zaryadka qilsa 220 zaryadka qilsa 12 soatda to'lar ekan, 500 km xodi bor. 380 zaryadka qilsa 1 soatda to'lar ekan. 360 gradus kameralari bor, juda ham ko'p funksiyalarga ega ekan avtomobil mana. Mana bu yerda menyulari, datchik balonlari, datchik shumi, musiqa. Короче, funksiyalari juda ham ko'p ekan. Mana bu yerlari переключение parkovkaga masalan D ga bu hozir qayerda turibdi? Neutralkada turibdi. Mana neutralochkada turibdi. D ga uramiz. Ekorosa navigatsion sistema turibdi bo'ldi. Mana noqsa agar yo'qoladi. Parking o'chirdim, lekin egasi aytishi bo'yicha 3 sekundda 100 ga chiqadi avtomobil, qaraylar. Bosib ko'ramiz. Ux. Joy plashatkamiz ham yo'q. Kichkina bo'lgan sababli men menimcha 100 gacha ham chiqolmasam kerak. Как самолётте тортуатты тормоз. Тормозлары ham, колодкалары ham juda ham zo'r ishlar ekan avtomobillar. Hozir sizlarga tashqi ko'rinishini ko'rsataman. Так. Mana bu knopkachani bitta bossak, уже parkingga tushadi avtomatik. Pult mana ko'rinishda. Так. Avtopilotlari bor. Video registrator zavodskoy ustanovka qilingan avtomobilda va haydab yurib ketayotgan paytlaringizda даже avtomatim knopkachasi bor rulda. Knopkani bossangiz, как video registratorga o'xshab rasmga tushirib oladi. Bu qanaqadir DTP bo'lsa, yoki kimdir mashinani turtib ketib, qochib ketmoqchi bo'lgan bo'lsa, bemalol rasmga tushirasiz. Mana bu yerda mana kameralar ham mavjud. Так, 120 000 km-ga probegga garantiya berilyapti. Kстати, bizani o'zimiz avtosalondan xarid qilishgan PSM-dan 5 yil garantiyada, 5 yil garantiya. Oldi orqa ko'rinishi. Orqada joy juda ham keng. Bemalol o'tirib ketsa bo'ladi, mazza qilib. Va полный bak qilish, masalan 500 km-ga yetyapti. Bizani patichkimizga bir haftaga mashinaga bemalol men zapravka qilmasdan haydab yursam bo'ladi deyapti. Yaxshi, ekonomichna. И сколько раз по деньгам расход? 30 10 000 so'mga aylanyapti полный bak. Endi uyda qiladi-da bu ham zaryadkani. Mana bu yoq plastmassa. Diskasi shunaqa ko'rinishda. Kapot можно, да, открыть? Давайте hozir kapot ko'ramiz. Кстати, mana bu narsaga e'tibor beringlar, bu avtopilot. Palasa bor joyda o'zini mashina bemalol saqlab turadi. Palasadan chiqib ketmaydi. Kapot ko'rinishi. Batareykasi mana bu yerda. Akkumulyator da. Bu yonar ekan podsvetkalari, bu yerda oyna очиститель, bachok suvi. A так hammasi аккуратно yopilgan. Bilasizlar, ketaysizlar, hozir elektromobillar bo'yicha lider avtomobil chiqarish bo'yicha. Optikalari ham juda ham zo'r. Hurmatli do'stlarimizga, o'zlaringiz fikrlaringizni qoldiringlar bu elektromobil haqida. Kimdadir avtomobil haydagan bo'lsa, qanaqa narsalari bor, nima yana funksiyalari berkitilgan bu avtomobilda. Har bir tanasiga to'xtalib o'taylik. Luki ham bor ekan, juda ham komfort, hamma narsasi zo'r. Hozir dan moment avtomobil yongan holatda, lekin avtomobil yongan holati sezilmayapti. Konditsioner ham yoqilgan. Video yoqqan bo'lsa, like, kommentariy yozish esdan chiqmasin. Rahmat.